Hammaga salom. Siz qachondir shunchalik tez sodir bo'lganidan kameraga tasvirga ola olmay, qandaydir g'alati va tushunarsiz narsalarni sezganmisiz? Ko'pincha ko'z ongingizda tasodifan sodir bo'lgan narsalarni sizning ongingiz tushunib yetishga qodir emas. Shunday yo'l bilan sizning ongingiz avvallari siz bo'lishi mumkin emas deb hisoblagan vaziyatlar oldida ochiladi. Bularni hatto tasavvur qilsangiz ham tushuntirib bo'lmas qo'rquv yuziga keltiruvchi vaziyatlardir. Bugun biz sizning e'tiboringizga havola etadigan tasvirlar ham xuddi shu toifaga kiradi. Ko'rinmas kuchlar ta'sirida sodir bo'lgan g'alati voqealar aniq sizning paranormal holatlar haqidagi tasavvuringizni o'zgartirib yuboradi. Siz bilan Bradman va tanaffus qilish vaqti keldi. Bugun biz sizning e'tiboringizga etingizni jimirlatib yuboruvchi 4 ta videoni namoyish etamiz. Tayyor bo'lsangiz, biz boshladik. Biz boshidanoq qandaydir qiziqarli voqeadan boshlashni xohlagandik. Bu o'rinda men sizga TikTok uchun video tasvirga olish paytida yosh yigit bilan g'alati hodisani ko'rsatishga qaror qildim. Avvalgi sonlarimizda aytib o'tganimdek, paranormal holatlar haqida gap ketganda, ayniqsa TikTok platformasi ommaviy hisoblanadi. Chunki bu platformada odamlar o'z yozuvini yozish uchun boshqa odamlarga qaraganda ko'proq vaqtni sarflash tufayli bo'ladi. Nima bo'lgan taqdirda ham Boliviyaning Lapasidan bo'lgan Francini hech qaysi bir TikTok videoda ko'rmagan narsaga to'qnash keladi. Tomosha qiling. Payqadingizmi? Bu juda ham g'alati tuyuladi va ko'zga yaqqol tashlanadi. Tasvir doimiy ravishda uzluksiz va hech qanday ulamalarsiz. Shuning uchun bu qandaydir montaj bo'lish haqidagi taxminlarni tasavvur qilish qiyin. Qanday qilib bu figura sanoqli soniyalar ichida paydo bo'lib yo'qolib qolishga ulgurmoqda? Yosh yigit o'z xonasini butunlay tekshirayotganini va u yerda umuman hech kim yo'qligini kuzatishingiz mumkin. Balki siz bu yerda qandaydir ayyorlikni ko'rishga muvaffaq bo'larsiz. Bu raqam ostida men sizga Kolumbiyaning Madelinasidan bo'lgan Jonathan Borja bizning elektron pochtamizga jo'natgan yozuvlar to'plamini bo'lishgim keldi. O'zining xatida u ip yigirish fabrikasida erta tongda sodir bo'layotgan g'alati voqealar haqida yozgan. Qo'riqchilar ham, tungi navbatda ishlovchi ayrim ishchilar ham harakatlanayotgan jismlarni va qorong'uda yo'qolib qoluvchi kichik sharpalarni guvohi bo'lishganini ta'kidlashadi. Bularning bari fabrika ishchilari o'rtasida sir saqlangan, ammo harakatlar va shovqinlar borgan sari kuchayib borardi. Bu esa bir ishchini hattoki kichik shovqin va harakatlarni yozib olishga undadi. U 30 ga yaqin video tasvirga oladi, ammo ularning ko'pida hech qanday g'alati hodisa yo'q edi. Biroq ularning orasida ko'rinishidan u yerga o'rnashib olgan haqiqiy paranormal hodisa aks etgan bir juft video bor edi. Bizning obunachimiz bu videoni tasvirga olgandan so'ng bo'sh o'tirmasdan bu korpusni har bir bo'lagini g'alati bir qo'rqinch va qiziqish ishtiyoqi qorishmasi bo'lgan hissiyot bilan tasvirga olishda davom etganini ta'kidlaydi. Xuddi o'sha hissiyot bilan men sizlarga navbatdagi kadrni namoyish qilishni xohladim. Avval aytib o'tganimdek, 30 ga yaqin video tasvirga olingan bo'lib, hozir siz ko'rib turgan kadr u tasvirga olingan yozuvlarning atiga kichik bir jismi xolos. Siz tushunib turgan bo'lsangiz kerak, fabrikaning butun bir ishchilari hayratda edi. Ishlab turgan mashinalar titrog'i bunday hodisalarni keltirib chiqarishi mumkinmi? Ko'pchilik aynan shunday taxminlarni bildirib o'tdi. Men esa bu tasvirlarni axlat qutisiga tashlashga tayyor edim. Shundan so'ng yana bir nechta kundan keyin fabrika ishchisi mana bu tasvirlarni oladi. Kim xavfsizlik choralari o'ta qattiq bo'la turib, yolg'iz tunda yalang'oyoq yurishi mumkin. Ammo izlarga qaraydigan bo'lsangiz, bu izlar katta odam uchun juda ham kichikligini ko'rasiz. Barmoqlar esa faqatgina 3 ta edi. Siz nima deb o'ylaysiz? Bu binoda nima o'rnashib olgan bo'lishi mumkin? Balki bu qandaydir hayvondir. O'z fikrlaringizni izohlarda yozib qoldirishingiz mumkin.
Bu toplamdagi yana bir videoni mening obunachim jo'natgan. O'zining xatida u o'zi va oilasi bir necha vaqtdan buyon paranormal hodisalar guvohi bo'lishayotganini yozgan. Bularning bari ularning bir qarindoshi chet eldan, aynan Indoneziyadan g'alati bir suvenir olib kelgandan keyin boshlanganligini aytib o'tishadi. Bu kichik chinni masxaraboz edi. Bizning obunachimiz so'zlariga ko'ra, uning xolasi ta'tilda bo'lgan payt xarob bir do'kondan bir nechta buyum sotib olgan va u nima uchun bu masxarabozni sotib olganini tushunmas edi. Ammo baribir u masxarabozni olib keladi. Xuddi shu kundan boshlab g'alati hodisalar sodir bo'lishni boshlaydi. Tomda yugurayotgan kichik qadam tovushlari va eshik taqillashlarini eshita boshlashgan. Ammo bir payt yosh qiz haqiqatda qo'rqinchli narsani tasvirga oladi. Bizning obunachimiz xabar berishicha vaziyat shu darajada yomonlashganki, u uyni tark etishga tayyor bo'lgan. U xonaga kirgan payt oynada turgan kichik bir kaft ko'zga tashlanadi. Keyin esa bu yerda hech kim yo'qligi aniq bo'ladi. Agar video montaj qilingan bo'lsa, unda bu ish mohirlik bilan bajarilgan. Balki bu haqiqatdir. Sizchi? Siz bunga ishonasizmi? Xo'sh, qanday fikrdasiz? Bu to'plamni men Vietnamni qay bir yerda tasvirga olingan video yozuv bilan tugatishni xohladim. Bu tasvirni bizga jo'natgan odam dam olish kunlarini o'z oilasi bilan ko'l bo'yida o'tkazishga qaror qilganini so'zlab beradi. O'sha kun ertaklardek bo'lgan, ular xursandchilik qilishar va bu ajoyib bo'lgan joy bo'ylab sayr qilishar edi. Ammo hammasi tunda o'zgarib ketdi. Tungi 3 da qattiq g'ijirlagan ovoz eshitilganda ular uy ichida edilar. Oila bu nimaligini tekshirib ko'rishga qaror qilishadi va mana bunga to'qnash kelishadi. Ularni kuzatib turib, ular bu oddiy dengiz jonivori deb o'ylashadi. Ulardan birida bu jonivorlardan birini ushlab yaqindan ko'rish kerak degan qo'rqinchli istak paydo bo'ladi. U o'sha yerda qo'lbola tutqich yasaydi va tun bo'yi o'sha yerda qoldiradi. Ertasi tongda ular to'rga tushgan narsani ko'rishadi va bu ularni lol qoldiradi. Bu jonzotni tomosha qiling va aytgancha bu jonzot sizga tanishmi? Bizning obunachimiz aytishiga qaraganda bu suvda uchramaydigan jonzotlardan biridir. Bu jonzotlar g'alati ovoz chiqarishar va umuman kutilmagan harakatlar qilishar edi. Biroq bu materialdan kelib chiqib, biz bular bir xil jonzot deya olmaymiz. Sizningcha bu nima? Fanga ma'lum jonzotmi? Bu va boshqa yozuvlar haqida nima deb o'ylashingiz haqida albatta bizga yozib qoldiring. O'ylaymizki, bugungi video lavhalarimiz ham sizlarni lol qoldira oldi degan umiddamiz. Barchalarga Fantastik 24 kanali ijodkorlari sog'lik, salomatlik tilab o'tadi va mana shunday video lavhalar bilan sizlarga barchalarga kun davomida a'lo kayfiyat tilab o'tamiz. E'tiboringlar uchun rahmat.